Bismillahirrahmanirrahim. Parvardigor olam, mana bugun Tolibjonni qo'shaloq to'yi, o'g'illarni to'yi ekan. O'g'illariga Xudo uzun umr bersin, baxt bersin, ishlariga rivoj bersin. Dadasini, onasini, bobolarini, hammasiga Allohdan uzun umr tilayman. Ishlariga rivoj bo'lsin, martabalari rivoj bo'lsin. Xudoyo, o'sha qarasinlar. Mana Tolibjonni bugun Xudo ondan yaxshi kunga yetkazgan ekan. Mana bu yaxshi kun hammamizga nasib qilsin. Mana to'y egasi jiyanlarimizga ham katta rahmat, xizmat qilib yotdi, ularga ham omad bersin, ishlariga baraka bersin, yo'llari bexatar bo'lsin, umrlari bexatar bo'lsin, martabalari ulug' bo'lsin, ishlariga rivoj bo'lsin. Hop, mana jiyanlarimiz yana bir marta, nabiralarimiz, o'g'il qizlarimiz, shu yerga hammasi o'zi biz hammasiga Allohdan uzun umr tilayman. Ishlariga rivoj tilayman, yo'llari oq, umrlari uzun bo'lsin, martabalari ulug' bo'lsin. Xudojon, Allohdan nima tilagan yaxshi niyatlarni daryoga ijobat qilsin. Hammalarini shunday yaxshi kunga yetkazsin, Xudo taolo. Ha, mayli, mana qizimiz ham 62 yoshga kiribdi, bu ham qaribdi, bu ham nasib qilsin yosh. Yana 62 yoshni Xudo bunga nasib qilsin, Xudo xona ro'zg'origa, o'ziga, o'g'il qizlariga, nabira, kelin kuyovlari bilan sog'lom yashashni Alloh taqdir qilsin, Xudoyo, Xudovandi. Mana Tolibjonga bir necha marta shunday yaxshi kunlar yana Allohdan tilayman, nasib qilsin. Ishlariga rivoj, umriga barakat bersin, Xudoyo, Xudovanddan. Mana bugun to'yni yaxshi o'tkazdinglar. Mana to'y egalariga ham, hammasiga yana bir marta Allohdan uzun umr tilayman, ishlariga rivoj tilayman. Sog' bo'lsinlar, Xudoyo, Xudovanddan. Mana uzoqdan kelgan to'y uchun o'g'illarimiz, qizlarimizdan bor, Buxorodan kelgan, Qorako'ldan kelgani bor, u yerdan, bu yerdan. Ular qistanib yotdi, ularga mana to'yxona to'y egalaridan iltimos qilib o'tiribman, ruxsat olib bering deydi manga. Mana bir ruxsat olib beradi. Xudoyo, Xudovanddan to'ylar yaxshi bo'lsin, yana hammamizni shunday to'yga yetkazsin, Xudoyo, Xudovanddan. Hammangiz to'yxona, murodxonalar bo'lib, ishlaringizga rivoj, umringizga barakat bersin, Xudoyo, Xudo. Tolibjonni ham yana ishiga rivoj bo'lsin, yana katta to'ylar bo'lsin, xonai ro'zg'origa. To'y to'yga ulashsin, bir uchi hammamizga ulashsin. O'g'il qizlarimizga, nabira, abira, kelin kuyovlarimizga, hammasi, mana begona odam yo'q, buni to'y egalari ham, mana jiyanim, hammasi bular. Hammasi sog' bo'lsin, ishlariga rivoj, umriga barakat bersin. Doim sog' bo'lib yurishni Alloh taqdir qilsin. Allohu akbar. Hayitboy Hoji bobo, sog' bo'ling, yuzlar shukuring. Onajon, sizni ham 60 yoshingiz muborak bo'lsin. Mana bugun biz o'z qo'shiqlarimiz bilan xizmat qildik. Hayitboy hoji og'a, uy to'rida o'tiring. Siz otaxonlar, keksalar, momo havodek farishta, onaxonlar, keksalar, oila taxtida turgan shohu sulton keksalar, qalblaridan nur yog'ar doim duogo'y keksalar, ota ona davlating, xonadon fayzi shular, har baloyu har qazoga posbon jon keksalar. Dunyo bu eski imorat, Olimjon, kim kelib, kim ketmadi, baxtimizga son bo'ling doim duogo'y keksalar. Muxtasar ayla she'ringni endi, Hofiz, ko'p dema, ta'rifi qo'shiqqa, dostonga sig'mas katta doston keksalar. Hamisha sog' bo'ling keksalar, yuzlar bilan yuzlashib yursalar. Sog' bo'ling, to'ylar muborak bo'lsin. Sheralixonlik cheksiz ovoz soldi. Katta rahmat sizga, ovozga ovozingizga. Bir juft sho'xidan zo'ridan Xorazm chaqirib to'yga xizmat qilganlarga bir.